avvalambor assalomu alaykum qadrli youtube foydalanuvchilari mana sizlar bilan biz birgalikda matematika kursini maktab darsligida o'rganishni boshlaymiz va bugungi mavzuyimiz beshinchi sinf darsligidagi birinchi mavzu ya'ni natural sonlar va nol haqida bo'ladi natural sonlar degan tushunchaga avvalambor ta'rif beradigan bo'lsak natural sonlar bular sanoqda ishlatiladigan ya'ni sanashda ishlatiladigan sonlarga natural sonlar deyiladi natual sonlar quyidagi o'nta raqam yordamida hosil qilinadi ular birdan e to'qqizgacha va nol agarda barcha a sonlarni sanoq tanash ketma ketligida yozib chiqsak bir ikki uch to'rt va hokazo to'qson to'qqiz va yuz va cheksiz bular natural sonlar qatori deyiladi va andi yoki natural sonlar to'plami ham deyiladi bir natural sonlar qatoridagi eng kichik natural son hisoblanadi eng kichik natural son hop nol natural son emas chunki nol natural sonlar va manfiy sonlarni ajratish uchun chegara vazifasini bajaradi va shuning uchun nol natural sonlar qatoriga kirmaydi sonlarni o'qishga keradigan bo'lsak ya'ni biz sanoqda ishlatdigan o'n sakkiz to'qqiz yuz besh uch ming to'rt yuz o'n o'n ming ikki yuz bir bir million olti yuz yetmish sakkiz ming uch yuz o'n to'rt sonlari bular natural sonlarning o'nlik yozuvi deyiladi va bu sonlarni biz bemalol o'nlik sanoq sistemasida yozilgan deb aytishimiz mumkin keyinchalik oltinchi yettinchi sinfdarsklarda biz sizlar bilan sanoq sistemalari haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lamiz ya'ni bu yerda 18, sakkiz o'nli sano sistemasi yozilgan 1 va 8 raqamlardan iborat 905 yuz besh ham xuddi shunaqa uch ham xuddi shunday 3, 4, 1 va 0 raqamlardan iborat bo'ladi bularni o'qishga degan bo'lsak ularni o'qishda biz chapdan o'ngga qarab uni birliklarini ya'ni xona birliklarining nomini raqamni yoniga qo'shib aytib ketish orqali o'qiymiz ya'ni 18 soni standart holatga keltiradigan bo'lsak nol o'n sakkiz bo'ladi va bu birlar xonasini tashkil qiladi va bu faqatgina o'n sakkiz deb o'qiladi biz bu, bundan xulosa chiqaradigan bo'lsak birlar sinfini nomini aytmasak ham bo'lar ekan to'qqiz yuz besh birlar sndan iborat faqat to'qqiz yuz besh deb o'qiladi uch ming to'rt yuz o'n bu yergacha birlar va bu yerda minglar agar buni standart holatga keltiradigan bo'lsak oddiy ikkita no qo'yamiz bu hech qanday belgini bildirmaydi ho'p um, o'n ming ikki yuz bir birlar sinfiiainop bir million olti yuz yetmish sakkiz ming uch yuz o'n to'rt son birlar sinfi minglar sinfi va millionlar sinfi va biz bundan shunday xulosaga kelishimiz mumkinki sonlarni ya'ni ko'p xonali sonlarni o'qishda biz uni chapdan o'ngga qarab birliklarni uning o'ziga qo'shib aytish orqali hosil qilar ekanmiz millionlar minglar va birlar va shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi e'tiboringlaz uchun rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar